بسم الله الرحمن الرحيم <applause> الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم مؤمن مسلمان أكيد دعاء shariat dinimizni xodimlari avvalo bu abdulvohidtonni xonadonlariga xush kelibsizlar hamma yaxshi odamlarni qadamlariga xudo hasanot bersin hammani yaxshilarni qadamlarini sharofatidan xonadonga ham bu mana shu qishloq mana shu shaharchaga ham xudo barakotlarini nozil qilgan bo'lsin alloh taoloni bir bugun biz uchun bir yaxshi qilgan kun ekan yaxshi odamlarni ko'rishlikka xudo muyassar qildi to'y bahonasi bilan yaxshilarni ulug'larni diydoriga xudo musharraf qilib do'stlar duogo'ylarimiz har bittalarini alohida borib ziyorat qila olmaymiz xudoga shukur alloh taolo ko'zimizni quvontirib turibdi hamisha ko'zlarimizni hamma vaqt quvontirishlikni xudo o'zi nasib qilsin chunki insoniyatni mo'min musulmonni ruhni ozuqasi ruhni quvvati yaxshi odamlarni diydorini ko'rish bilan yaxshi suhbatlar zikrulloh tilovati qur'on tamomiy xayrli yaxshi ishlar bilan insonni ruh madad oladi quvvatlanadi ozuqlanadi aksincha gunoh lavu behuda narsalar bilan ruh harob bo'ladi zarar qiladi dinimiz islom dini alloh a subhanava taoloni dunyoga rahmat qilib yuborgan dini butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan hazrati muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib yuborib shu zot sharif tufaylik butun insoniyatni alloh taolo o'sha qanchalik bandalarni xohlagan bo'lsa iroda qilgan bo'lsa baxtli bo'lishligini o'zini fazlini mana shu islom dini orqali nasib qildi xudo va taolo qaysi bir bandalariga o'zini bebaho rahmati bo'lgan bebaho rahmati bo'lgan dinini shu fazlini xohlagan bandalariga xudo nasib qiladi mana endi shu nasib sizlar bilan bizlarga yurtimizga xudo nasib qilibdi musulmonman deb musulmonchilikka qoyil bo'lib hazrati payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni payg'ambarimiz deb tan olib hurmat qiladigan qur'oni karim azimi shanni qur'on allohni kitobi ekan deb tan oladigan ummat qildi alloh taolo shu o'zini fazli bilan o'zini tanitishligi bilan agar o'zini tanitmasa edi biz taniyolmas edik o'sha tanitishligini otini xudoni fazli deb ataladi o'shaning uchun iymonni ikki qismdan iborat deyiladi xudo tomonidan bo'ladiganini qadim deyiladi banda tomonidan bo'ladiganini hodis deyiladi banda tomonidan bo'ladigani iqroru tasdiqdan iborat ma'rifat bandandan tarif tanitish xudodan agar tanitish bo'lmasa bandada ma'rifat bo'lmaydi qalbni xudo ochmasa hech kim ocholmaydi imom muhammad g'azzoliy bobomiz aytadilarki alloh taolo juda qiymat juda bebaho narsasini ba'zi bandalarga arzon qilib qo'ydi deydilar nima degani desalar xudoni pazli bebaho edi qiymati baland edi bir dunyo pulidan yo boshqa narsa bilan sotib olsa bo'lmaydigan narsa edi hech narsa bilan ololmaydigan qiymat narsa edi shu narsani alloh taolo ba'zi bir bandalarga arzon qilib qo'ydi oladigan qilib qo'ydi nasib qiladigan qilib qo'ydi jumladan o'sha ne'matni o'sha fazlini o'sha fazlini shu ummati muhammadiyaga nasib qildi Alhamdulillah garchi bir gunohkor bo'lsak ham boshqa bo'lsak ham shu ummati muhammad iyabiz o'sha şey, umid qilamiz o'sha şey, xudoni fazlidan haqiqiy nasibador bo'lgan va o'sha şey, fazlni qadriga yetgan insonlardan bo'lishligimizni xudodan umid qilamiz endi qiymat narsani xudo berib qo'ydi endi bu qiymat narsani ustiga yana qo'shimcha qiymat narsa berdi nima u bu mana ko'zimiz quvonib turgan ahli ilmlar ahli qur'onlar bu hazrat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan kelayotgan bebaho meros o'sha merosdan şey ham mana shu yerda o'tirganlarni ko'pchiligiga ozmi ko'pmi xudo berdi nasib qildi ko'p o'tirgan tolib ilmlar domlalarimiz qorilarimiz qanchalik bahra olgan bo'lsalar o'shanchalik olloh taolo o'sha merosdan tegizdi yetkizdi nasibador qildi agar xudo o'sha merosdan nasib qilmasa bir odam bir alipda ham o'qiy olmaydi endi o'sha meros amal bilan bo'lganda bu bo'larkan o'sha qur'oni karimda kelgan oyat karima ulamolar to'g'risida ahli ilmlar to'g'risida ularni fazilat to'g'risida kelgan oyatni tafsirlarida de. ulamolar degan joyda yoki كل للذين يعلمون يعلمون والذين لا n joyida tafsirda aytibdilarki yaalamuna deb turib yaamaluna debdilar ya'ni ilm o'qiganlar bilan o'qimaganlar barar bo'ladimi degan joyida ilm o'qigan bilan agar amal qilmaydigan bo'lsa uni ilm o'qigan demas ekan o'sha ilm o'qib ilmiga amal qilganlar bilan bilmaydiganlar baravar bo'ladimi e, debdi shuning uchun endi biz mana bu mikrofonni olib gapirishga loyiq emasmiz lekin xizmat yuzasidan gapirishlikka buyurishdi mana ulug'larimiz taklif qildi endi o'sha buyruqni amrni bajo qilishlik uchun xudo <qlami> muyassar qilganicha tabrik o'rnida so'z qilib turibmiz qur'oni karim musobaqasida bu hazrat domlamiz axirida bir ilmlarga qorilarga bir gap gapirdilar sizlardan bir iltimos sizlar hofizi quronsizlar deb ko'p yaxshi nasihat qildilar ana shu nasihat juda o'rinli nasihat juda zarur hofizi qur'on o'sha merosdan qaysilarimiz nasibador bo'lsak o'sha merosga yurishimiz turishimiz muomalamiz hamma joyda faqat ustivoshni emas lekin ustivosh ham kiyinish ham shu merosga loyiq bo'lishi kerak chunki olloh taolo nasb qilib o'sha merosdan boshqalarga nasb qilmagan narsasini ozmi ko'pmi kattamizmi kichikmizmi bizga nasib qilibdimi demak shunga munosib bo'lishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi